Assalamu alaykum, suyumli ota-onalar, yaxshimisizlar? Mush vaqtinglar xayrli bo'lsin. Biz bugun dars o'zmoqchi bo'lgan bu kitobimizni boshlab ketaylik. Ya'ni kayfiyatga berilmay mahorat bilan bolalarni intizomga kirgizish haqida to'xtalgan bu kitobimizda bolangizning bo'lmag'ur ish harakatlariga boshqacha bir fikr qilish usuli orqali qarashingizni tavsiya qilindim. Ya'ni eng oldi bilan biz intizom degan nima degan savolga atrofli javob izlaylik. Ya'ni bugungi birinchi darsimiz intizom degan nima. Bu hukmni yaxshiroq bir analiz qilishi. Ko'pincha ota-onalar intizomni mundaq deb tushundi. Bolasi bo'lmag'ur qiliqlarni qilganda, ya'ni kapsizlik qilganda deb olsak bo'ldi bu gapni, uni jazolash. Ya'ni bolasning bu qiliqni yana bir qatim qilmasligi uchun yoki shu vaqtning o'zida to'xtatish uchun uni jazolaydi. Uni boshqurdim, bo'ysundirdim, gapga kirgizdim deb o'ylaydi. Ammo bu jazolash orqali bolaning qiliqlarini haqiqiy turda o'zgartiramdi. Bolaga bir narsa o'rgatamdi shu vaqtning o'zida. Yoki yaxshiroq o'ylab baqsaq, bularning hammasi ota-onaning achchig'ini chiqarib olish uchunmi? Chunki o'ylab baqsaq, shu vaqtda bo'lmag'ur ish harakat qilganda yoki bo'lmasa kapsizlik qilganda ota-ona shunchalik g'azablanib ketadi, achchig'i keladi. Bo'libmi uyga mehmon kelganda yoki mehmonga borganda yoki bo'lmasa sirtdagi vaqtda meni qasddan mushtaq qilyotidi bu bola, meni jiyli qilyotidi deb turib achchig'i keldida, achchiq tutadi. Shuning bilan shu achchig'ini chiqarib olish uchun bolani jazolamdi yoki bolaga o'zini ko'rsatib qo'yish uchunmi? Sen mening kimligimni bilmadingmi texi? Sen ota-onang mushtaq qilamsan degandek bir uchurni, ya'ni ochiq qilib aytganda manda bir uchurni berishda mendan qo'rqishing kerak. Men sening ota-onang, sendan kuchlik. Agar yana shunday qilsang, men seni har vaqt jazolashga, adabingni berishga qodir. Sen hech nima qilolmaysan, ya'ni sen shunchalik kuchsiz mening oldimda. Shu mening gapimni anglashing kerak degan bu xil uchurni berish uchunmi bolaga? Ba'zan bu xil uchurni berayotganimizni bilmaymizda bir bilmagan shaklda o'zimizning shu vaqtda achchig'imizga, hissiyotimizga berilib shunday qilib qo'yamiz. Nima uchun bunday qilib qo'yamiz deganda yaxshiroq o'ylab baqsak, bularning hammasi o'zimizning ota-onasidan bu xil usulni ko'rib cho'ng bo'lgan. Ya'ni jazolash, qo'rqitish, tahdid silish orqali adam qilish, gapga kirgizish usulini o'zimizning ota-onamizdan ko'rganligimiz uchun uni ishlatamiz birinchi. Yana birisi bo'lsa, bu usullar qarmoqqa shu hamon bolangizning qiliqini to'xtata oladi. Shu hamon unumini ko'rsatadi. Nima uchun unumini ko'rsatadi shu hamon? Chunki u vaqtda bolangizning shunchalik ojiz bir nuqtasiga apirdigan, ya'ni bolangizni shunchalik bir kuchsiz qilib qo'ydigan hammasi jihatdan bo'lsin, ya fiziksal, ya'ni jismoniy jihatdan bo'lsin, ular shunchalik kuchsiz, kichik bo'lganligi uchun shuningdan foydalanish orqali buni unumini ko'rsatganda bu xil usul. Ular chorasiz qolganligi uchun amal yo'q to'xtagan. Mush sababli bular shunchalik unumini ko'rsatgan. Ammo bu xil usullar bolaning o'z-o'zini biladigan, kontrol qila oladigan shu ishki iqtidorini shakllantira olamdi? Yo'q, albatta shakllantira olmaydi. Bu yerda bizning bularni to'xtalishimizdagi sabab ota-onalarni ayblash emas. Hargiz maqsadimiz bu emas. Maqsad nima? Maqsad ularga yordam qilish. Chunki hamma ota-onalar, butun ota-onalar bolalarning o'z-o'zini biladigan, qanday ishni qilish, qanday ishni qilmaslikni farqlantira oladigan bir bola bo'lishni umid qiladi. Shundaqmi? Ammo qanday qilganda bundoq bola qilishni, bundoq bolasini bundoq bir holatga akilishni bilmaydi. Va bayatdan deb o'tgan shu usullarni qo'llanadi va shuni to'g'ri deb qaraydi. Qaysini? Endi buning bolalarga olib kelgan unumini yoki unumsizligini bolalarga olib kelgan va bunun salbiy ta'sirini, mayli bolalarning hissiy taraqqiyoti yoki miyasining taraqqiyoti bo'lsin, bularga olib kelgan salbiy ta'sirini bilmaganligi uchun bu ishni qildi. Hargiz bir ota-ona bilib turib, men bolamning hissiyotiga mundaq bir ta'sir ko'rsataychi, miyasini mundaq buzib yetaychi, mening taraqqiyotini yetildirishiga foydasiz bir ishlarni qilaychi deb turib qilmaydi buni. Bilmaganligi uchun qiladi hammasini. Shu bu kitobda bolaning bo'lib miyasining taraqqiyoti nuqtasidan chiqish qilib turib,
Balının miyası ve atanın miyasının tərəqqiyatıdan çıxış qılıb durub, bularını analiz qıldı və atanlara yardım qıldı bunu düşünüşüge. Hər xil usul, amallarını göstərib, əməli misallar bilan toxtuldu. Əmdi biz insanın həqiqi mənisi keləyli. Çünki bu dərsimizdən temisi şu, insan deyenime. İnsanın həqiqi mənisi bolsa, yəni bunu İngilizce disiplin deyil. Disiplin asli latin hərfidəki disiplina degəndən kelgan. Bunun yıldız mənisi bolsa, ögütüş, yetəkçilik qilish, yol göstəriş. Yəni, nimin ögütüdü? Balalara hayatının kanuniyetlerini, qayda tüzüm, ədəb, əxlaq, ənənələrini, qanunlarını ögütüşdən ibarət. Bunlarını kim ögütüdü? Yəni, intisam qılğıcı ögütüdü. Kim o? Ata-ana, yoki bo'lmasa o'qituvchilar. Yoki bo'lmasa hayotidik ona yo'l ko'rsatgan boshqa hayot ta'sir qilgan boshqa kishilar, uning qarg'uvchilar yoki cho'ng'apisi yoki mo'misi degandek shular o'gitudi, intisam qildi, ya'ni boshqurdi degan kishilar shu amaliyotda boshqurish emas, o'gitish bu yerda. Shu intisomning bu ma'nosini oydinlashtirib olsak, bolamizning bo'lmag'ur ish harakatiga boshqacha bir ko'z bilan qara olamiz. Yani bu vaqtda balam asli mening onun bir narsalarni o'gitishimga, uni yo'l ko'z tushimga muhtoj ekan deb bilamiz. Yani o vaqt uni boshqarishga emas, uni bo'ysundirish, jazolashga emas, balki appa, dada, men bir narsa o'rgatgan, qaysi to'g'ri yo'l men bir ko'z tutib qo'ygan, men bilmadim degan bir chorasiz bola bor u yerda. Şuna bunu bilivasa bu intizam, yani balını boshqarish deylik, bunga boshqacha bir ko'z bilan qarayalaymiz. Endi başta deb o'tgandik, bizning og'zimizga ko'nib ketgan bu odam qilish, balını boshqarish, bo'ysundirish degandek so'zlarning naqadar xato ekanligini bu intizomning bu ma'nosidan keyin texmi cho'nqir his qila olamiz. Amaliyot to'g'risi nima ekan? To'g'risi balamizga qoida tuzumni o'gitish. Uning yani kimge boysunuş? Qayda tüzümge boysunuş. Herkesin insanға emas. Yani mesela deyli o'qituvchining gapini angla deymiz. Amaliyotda yani bu kitobning deyishicha o'qituvchining gapini angla degan gap emas. Maktabdagi qoida tuzumni o'rgan va shunga bo'ysun deganlik. Keyin masalan xizmat o'rnida sen boshlig'ining gapini angla emas, shu xizmat o'rnidagi qoida tuzumni o'rgan ve onunla boysun. Yani bu hayatın kanunu şu yolda terbiyeleşimiz gerek deyin gap. Yani bugün biz müşinçilik to'xtalib o'taylik intisam haqida, çünkü ders pek uzrab ketsa, ba'zi anlag'uvchilar zerikib qolishi mumkin deb buni bu kitobni men parcha-parchaga bo'lib, qisqa mazmun bilan so'zlashni muvaffaq ko'rdim. Shun buningdan keyingi darsimiz bo'lsa, hozir intisam degan nima dedik? Keyingi darsimiz intisomning nishonlari. Ikki nishoni bo'ldi. Buning ustida tafsiliy to'xtalib o'tamiz. Keyingi darsimizda ko'rishaylik. Xayr, xo'sh, omon bo'linglar.